Assalomu alaykum hurmatli tomoshabinlar, sizlardan kelgan taklif va iltimoslarga ko'ra. Bugungi videoroligimizda Rossiya shaharlaridan O'zbekiston Respublikasiga sentyabr oyining oxirgi sanalari uchun aviareyslar ro'yxati va narxlari bilan tanishtirib o'tamiz. Videorolikdan to'liq xabardor bo'lish uchun video ostiga like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Like bosgan insonni Xudoyim doim qo'llasin. Birinchi aviareysimiz Damodid va Toshkent yo'nalishi bo'yicha 25 sentyabr kuniga bilet narxi 19300 rubldan 26-27, 28, 29 va 30 sentyabr kunlariga bilet narxi 19500 rubldan. Uchish vaqti 11:45 va 23:00 da. 32 kilo bagaj, 8 kilo ruchnoy mumkin bo'ladi. Navbatdagi aviareysimiz Vunuk va Buxoro yo'nalishi bo'yicha 26-27, 29 va 30 sentyabr kunlariga bilet narxi 25 ming rubldan. Uchish vaqti 21:20 da. 23 kilo bagaj, 8 kilo ruchnoy mumkin bo'ladi. Vunuk va Samarqand yo'nalishi bo'yicha 24 sentyabr kuniga bilet narxi 16500 rubldan, 25 sentyabr kuniga bilet narxi 13500 rubldan, 26 sentyabr kuniga bilet narxi 15500 rubldan, 28-29 sentyabr kunlariga ham bilet narxi 15500 rubldan. Uchish vaqti tungi 12:05 da. Bagaj yo'q, 5 kilo ruchnoy mumkin bo'ladi. Navbatdagi aviareysimiz Damodid va Namangan va Jukovskiy Namangan yo'nalishi bo'yicha 24-sentyabr kuniga bilet narxi 20300 rubldan, 26-sentyabr kuniga bilet narxi 19000 va 19300 rubldan, 28-sentyabr kuniga bilet narxi 23500 rubldan. Uchish vaqti tungi 01:30 da va 02:35 da. 23 kilo bagaj, 10 kilo ruchnoy mumkin bo'ladi.